Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan bugun yangi Team of the Year yil jamoasini open pack qilamiz. Salkam 100 ming almaz. Hozir bizga CB защитник kerak. Sostav ham ikkitamiz bor ekan hozircha. Hozir bittalik ochib ko'ramiz. 5 yurdi har doimgidek. 5 yana. Ketdi yana bitta. Yana 5 uryapti. Endi 10 talik ochamiz. 1 2 3 ketdi. Cho'ta yaxshi yurmadi. Walkout Angliya. CDM bu uy Rice bo'lishi mumkin edi. 116 Rice deb o'ylab. Yana bitta 10 talik. Farqi yo'q endi. Yaxshi yurmadi yana. Ispaniya. LP Kokorelia 115. 10 mingta qoldi. Bittalik. Yurmadi. Yana bitta. Yurmadi. Yana bitta. Yurdi. Yaxshigina yurib ketdi. ST Kumir 117. 117 Bar Barbetov. 2000 ta qoldi.